Assalomu alaykum, xonamiz a'zolari va Usta Tohir YouTube kanali a'zolari, nasib bo'lsa oxirgi xonamizda shkaturkasini boshladik. 29 aprel 2025 yil. O'sha pishig'ishni xomg'isht variant terilgan. Yangi uchastka polni под ключ qilib beryapmiz. Pol qismi ko'mib стяжка bo'ladi. Lilon to'shaladi. Va обойgacha qilamiz. Потолок dekor пласт bo'ladi. Biz shkaturkani tugatgandan keyin потолок ham qilinadi. Ikkita xona bo'ldi hozir. Va shkaturkalarimiz 400 kvadrat, стяжка miz 200 kvadrat, потолок imiz 100 kvadrat. Общий o'sha под ключ qilib beryapmiz. Hammasini жилка ga tashlangan mana жилка larimiz. Devor deyishga qarab ko'cha tomon tekislangan, ichkari tomon notekisroq bo'lgan. Bir tomon tekislashgan ustalarimiz. Отвеска tashlangan, как положено. Mayakda chiqadi. Boshladik. Bu mehmonxonamiz. Narki mehmonxona ham bo'ldi, darvozaxona, ko'cha fasadli. Hozir правила chiqarib qo'yganmiz, чистовой uriladi nasib bo'lsa bu xonani tugatib olgandan keyin. Kuzatib boringlar, barchasini jarayonlarini ko'rsatib boramiz nasib bo'lsa. Akvalarimizni ham qurdirib oldik. Hammasini suv bilan yuvib, o'sha shkaturka urib ketyapmiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramga Xunamat deb yozsanglar chiqadi. Kuzatib boringlar, har kuni свежий chiqarib boraveramiz video. Nasib bo'lsa. Потолок imiz dekor пласт bo'ladi, materiallar kelgan. Ko'rsatib boraveramiz. Mana dekor пласт imiz, bu koridorimiz bo'ldi. Mana shunday variant tanlandi. Buni обой gacha qilib beramiz. Kichkina bir o'qirlik 3.30. Bu 4 ga 3.30. Bu ham скромный, ochiq variant tanlandi. Чистовой urilmagan hali. Чистовой ni urib, отделка qilib beramiz, малярка lari. Eshik derazalar qurildi, откос lari bu. Jarayonlar davom etadi, kuzatib boringlar, azizlar. Sement juda ham zo'r qilib qo'shyapmiz. Monolit bo'lyapti bu. Sababi ikki aravaga bitta 50 kilolik sement qo'shib ishlatyapmiz. Juda ham закаленный bo'lib, o'sha zabardast bo'ladi, ishonchli bo'lib. Kuzatib boringlar, hammaga rahmat, sog' bo'linglar.